Ha, Sardor. Qancha? Ular biznes loyiha nima ekanligini tushunmaydi shekilli. Ha, mayli. Nasibda. Yo. Narximizdan bir tiyin ham tushmaymiz. Bo'pti. Buva, nega faqat shu kanalni ko'raverasiz? Yosh o'tgan sari odam ko'p narsani xohlamay qolar ekan. Faqat bitta niyat bo'ladi. Ka'baga qarab, nasib qilsa deb qo'yaman-da. Unda dadam sizni Ka'baga olib borsinlar. A? Haligi Hadicha qizim, xona sovib ketganday bo'ldi. Konditsioner yoqib bor. Xo'p bo'ladi. Hadicha, bu yoqqa kelgin. Qizim, bu joyga bu uyni olib borishim uchun ko'p pul kerak. Agar mana bu ishlarim o'xshasa, hammanglarni olib boraman. Xo'pmi? Xo'p. Hozircha imkonim yo'q. Odamni xijolatga qo'ymang, qizim. Bu meni hamma pulim, boshqa yo'q. Shularni olib borib keling buvam. Bu yetmaydi-da, qizim. Yetmaydimi? Yo'q-da. Eh, mayli. Unda veligimni ham soting. Qizim. Nega o'zingga qadrli bo'lgan narsalaringni bermoqchisan? Axir ular sizning dadangiz-ku. Rahmat, qizim. Sen bilan faxrlanaman. Xos kelaman. Loyiham bir yildan beri sotilmayapti. Topganimni orttira olmayapman. Umri 2 kishiga kamida. Bolam esa velosipedini va bor pulni bermoqchi. Borini bermoqchi. Men esa bola bo'lib. Qo'shni, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bozor qalay bo'ldi bugun? Ha, yaxshi, yaxshi. O'zingiz omonmisiz? Ha, rahmat. Maqsadga o'tsam. Xo'sh. Sparkimni ko'rgansiz. Ha? Bilasiz. Xo'p. Nech pulga olasiz? Ha, nima bo'ldi? Nimaga sotyapsiz? Zarur bo'lib qoldi. Ha, tinchlikmidi o'zi? Ha, tinchlik. Yaxshilikka. Dadamlarni umraga olib bormoqchiman. Odamni qo'rqitib yubordingiz. Yaxshilikka ekan u. O'ylab qarasam, umr o'tmoqda. Xudo asrasin, ulgurmay qolsam degan fikr shoshiltiryapti meni. Ha, tushunarli. Mashina bo'lsa topilar. Qo'shni, men aynan mana shu masalada kech qoldim-da. Armonda qoldim. Siz yaxshi o'ylabsiz. Bo'ldi. Mashinangizni ko'rmasdan 5000 beraman. Bo'ladimi? Bo'ladi, kelishdik. Hozir chiqaman. Faqat ovqatimni yeb olay, xo'p? Xo'p. Xo'p. Qizim. Xona sal isib ketdimi? Konditsionerni o'chirib qo'ya qol. Buva, nima uchun isib ketaverasiz? Ha, endi qarichlikda bolam. Ha, shunga hoy, issiq suvimdan xabar olib turlaring deysizda. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi o'tiribmiz, lekin buvam issiq suvib ketyaptilar. Dada, endi konditsionerni eng issig'iga qo'yib o'chirmay o'tiring. Nega bolam? Chunki yaqin kunlarda issiq o'lkalarga ketamiz. O'rganib turing deyman-da. Tushunmadim. Dada, Xudo xolasa haftaning oxiriga umra safari bilan Makka va Madinaga ketamiz. Rostdan. Nahotki Allohim nolalarim o'zingga yetib boribdi-da, o'zingga beadad behisob shukr Allohim, chaqirganlaring rost bo'lsin. Shu joylarga boramanmi? Shu joylarga. Nahotki baytingga boraman. O'zingga shukr, behisob shukr. Rahmat jon bolam. Nimaki yaxshi niyatlaring bo'lsa, tez kunda shu niyatlaringga yetgin bolam. Allohu akbar. Bu ishni ertaroq qila olmaganim uchun kechiring. Xo'p, menchi men? Men bormaymanmi? Buva, men ham boray, issig'ingizdan xabar olib turardim. Qizim, seni boshqa safar olib boraman. Alo, Eting, nima? men ham olib borsinlar. Aldamayapsanmi? Rostdanmi? Racha! O'zi sizlarga qarab turaman. Tabriklayman o'rtoq, rahmat. O'zingga shukur, o'zingga shukur. Bo'pti. Dada, loyihamiz axiyri sotildi. Rostdanmi? Ha. Duolaringiz ijobat bo'ldi. Dada, ishlaringiz yurishib ketdimi? Ha, qizim, yurishib ketdi. Ana endi ham olib bormangchi biz kabaga. Bo'ldi, bo'ldi, hoji onam, olib boraman, olib boraman. Nima? Hoji ona dedingiz? Voy, nima dedim? Bu yoqqa keling. Voy, voy, nima dedim? Siz mani hoji Voy, ona voy, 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 dedingizmi? dada, qutqaring. Ketasiz maniya. Ha, Olib bo'pti. ketasiz, Hop, olib hop, hop. ketasiz. Unda hoji ona qizim bo'lmasa. Ha? Nima? Ha? Ana endi ko'rasiz mani. Jonim, kel bu yoqqa. Men o'zim sizlarga qarayman. Barakalla, barakalla.